Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan kanal Abboza Gaming va Kamina Abbos. Bugungi videomiz GTA 5 RP degan o'yinda o'ynaymiz. Bugun sheriklarimdan Blue Sky. Salom hammaga do'stlar, xayrli kun. Va GTA 5 RP degan o'yinda olamiz. Bu GTA 5 onlayn alanligi va bu degani role play degani, ralevaya igra. Bu o'yinda virtual hayotda biz o'ynaymiz. Bitta o'zimizga mana personaj yaratib olamiz va ism familiya qo'yib shu hayotda onlayn o'ynaymiz. Virtual hayot desa ham bo'ladi. Bu yerda hamma narsa GTA 5 ga o'xshamagan. Ko'chada botlar ham yo'q, ishlama yo'q. Hamma o'zi uchun ishlaydi. Hozir endi biz endi o'yinga kirdik. Hamma $200 pul va hozir endi nima qilamiz? Nima qilamiz? Ishlashga boramiz. Pul yo'q, hayot kechirish kerak, tomoq bor, ovqat kerak, yashash kerak. Mash narsa uchun harakat qilish kerak, bu yerda birovga birov yordam bermaydi. Hamma albatta endi hozir biz mantan skuter olamiz, arendaga va ishlashga boramiz. Ustachilikka. Zavodda ishlaymiz yoki boshqa ish qilamizmi, qaysi qulayroq? Endi hammada birinchi urving bo'lgani uchun skuterga boramiz. Zavodga boramiz degani. Skuter olib zavodga boramiz, to'g'riroq. Mana hozir skuter olaman. Aha, davay. Skuter. Skuterning 3 xil varianti bor. 5 $50, 75 $100 bu. $50 olaman chunki pulim bor, $200. Da, pulni sal ekonom qilish kerak. Va ketdik. Как завести пацаны? Да, давай ketdik. To'xta, men bunga yordam bera olay. Alt nashmay, alt. Va endi hozir zavodni belgilayman. Zavod qidirdi men bitta. Va bu o'yinda hamma o'yinchi betta bot yo'q, hamma o'yinchi odam, haqiqiy odam. Men ko'chada yurganlar, men turgan, men mototsiklda o'tirganlar hammasi haqiqiy odam bo'l. Mana neznakomiks, ya'ni haqiqiy odam. Hali tanishilmaganda ular bilan kimligini. Neznakomiks. Biz ikkalamiz o'yinga hozir kirgan vaqtda tanishib oldik bir-birimiz bilan. Mana shuning uchun bir-birimizni yozgan, mana personajga bergan ismimiz bir-birimizga ko'rinyapti. Shunaqa qilib, masalan, birov bilan tanishib qolsa, gaplashsa, yo'qsa, boshqa qilsa, shunaqa tanishib olsa bo'ladi, normalni. Чтобы keyin yana o'sha odam bilan ismi ko'rinib turishi uchun, чтобы ajralib turishi uchun-da, tipo o'rtoq do'stlashamiz. Do'stlashadi, shunaqa o'ziga tanish topadi. Shunaqa hozir serverda mana shu kartada 1260 ta odam bor ekan. Mana shu 1260 ta odam ichida mana biz ham yuribmiz. Hozir boramizda ishlaymiz. Pul bo'lishi hozir qorinlarim ochib ketgan, e'tibor bersanglar, jonimiz ham kam, juda kam. Bo'mish bo'l. Qayda bo'ldik? Voy voy. Bu yoqda har xil mosh o'lib qoldingizmi? Tushib ketdim, o'lmadim yaxshi. Urib ketdi. Chekib o'tdim. Bu yoqda moshda yo'lda yurish ham vashi opasli, chunki nima desam bo'ladi. Hamma haydovchilar ham adekvatli emasdi. Advokat emas, xohlagan joyda yurib ketadi, lekin o'zi anaqa zakon bo'yicha to'g'ri yurish kerak, royga e'tibor qilish kerak. Avtobus ham qani haydashini? Da. Yo, avtobus normal haydayapti. Taksilar ham, taksist mana bular bir-biriga yo'l bermay shunaqa ketyapti, har xil nima. Endi o'zi mana shu hamma qimillab yurgan mashina, odam, skuterdagi hamma odam haqiqiy odam bo'ladi. Bu bot yo'q, umuman bot yo'q. Da, biz mana hozir strokaga keldik. Ustiga strokaga keldik. Aja toz tepaga chiqib, mana bu stroyga ketayotgan domda ishlashimiz kerak, ha? Mana bu mashina qarang, kelishini menga vashi nagli birinchi nastrichni lopma-lop keldi hozir mana. Ya не слушаю тебя. Hozir mana bu yerda tushamiz. Tushamiz va hozir ishchi ishdan ish olib va skuterni o'chirmabsan-ku? Mali kerak emas. O'chiraymi? Yo, o'chirib qo'ydim, men o'zim o'chirib qo'ydim. Bo'ldi. Va endi hozir ishchidan ish olib. Bu mashina yo'q yurish kerak. Nachat rabutana. Do'stlar, endi xos ko'chaga chiqib, tepaga chiqib g'isht teramiz. Na lift bo'yicha tepaga chiqib g'isht teramiz. Kim GTA San Andreas sam o'ynagan bo'lsa, shu o'yinni ana o'sha pravilasini qanaqaligini biladi. Mana Blue Sky. Mamitga kelib, hozir Blue Sky akamiz bu yoqda ishlayapti, men bu yoqda boshqa tarafda ishlayman. Mablar to'g'ri tushish kerak, tushib ketmaslik kerak. Pastga shu g'isht taxlash bo'ladi. Qizil toshkalarga borib, ishni g'isht taxlash kerak. Mana g'isht bo'lsa, menmi? Shuni bosib turib katta qilib, teshikka tushira olmaslik kerak. Taxlash kerak to'g'ri. Hozir qanaqadir aksiya ketayotgan ekan serverda, shuning uchun ko'proq pul beryapti bizaga. Normalda pul bersa, hozir mana bitta g'isht taxlaganimizga hozir $70-$78 oldik.
yaxshi bo'ldi, 28 dollar. Yaxshi bo'ldi. Endi haqiqiy hayotda shunaqa bo'lganda, aslida ko'pchilik o'qimasdi. Hamma g'ishtir birar. Bu baribir o'yin. Baribir o'yin ham bu yoqda sendek vobshe boshqacha. Mana u yana ko'paydi pulimiz va shunaqa davom ettiramiz. Menda uje 300 dollar bo'ldi. Ay tushmay qolgan paytlar, tushmay qoladigan paytlar ham bo'ladi mana. Vay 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 vay. Uje kelgandan yoqmayapti. Ish kim yo'qman. Mana shu yurgan hamma yugurib yurgan bolalar ham o'sha bizga o'xshagan bolalar o'yinishga kirgan. Hamma Luboy bilan gaplashsa bo'ladi. Salom alaykum. Gaplashsa ham bo'ladi. Salom. Galasovoy chati bor. Yo xolasiz yozib, yozma tarzda ham gaplashsa bo'ladi. Da, yozsa ham. Masalan, nimalari mikrofoni yo'qda, bemalol mana shu tepaga chatga klaviatura bilan yozib gaplashsa bo'ladi bemalol. Mana buni ozroq ishlagandan keyin ovqat-ovqat sotib olaylik, vashcha jon kam. Aptechka olamizmi yoki anonga borib davolanamizmi? Banisaga. Banisaga borib davolanamiz, shu arzonroq chiqadi. Banisaga boramiz. Arzonroq chiqadi, ha? Da. Bu shu real hayot, do'stlar, real haqiqiy hayotdan qanaqa bo'lsa, xuddi shunaqa bu yoqda ham. Qorningiz ochadi, qorni ochgandan keyin sekin-sekin jon ham ketishni boshlaydi bu yoqda. Mazasi qochadi, shunaqa narsalar ham bo'ladi. Agar o'lib qolsanglar, bu yoqqa skor pomoch chaqirsanglar, mana skor pomochda yurgan bolalar haqiqiy bolalar. Haqiqiy odam. Kim qimillagan narsa haqiqiy odamda, bu yerda qimillagan nima bo'lsa haqiqiy odam. Mana shuni bilib olish. Bot yo'q umuman. Umuman bot yo'q. Bu yoqda o'yinda albatta bu shaharni o'zini hokimi ham bor. Hokimim bu gubernator nimadir ham deydi, qarab. Gubernator deyiladi. Hokimi bor. Eng kattasi o'sha bu yoqda. Keyin mana maydachada mafiyozni banditlar ham bo'ladi. Da banda bo'ladi. O'zlariga banda ham yig'ib olib, har xil qing'irishlarini ham qilib yurishi mumkin. Shunaqa gruppirovkalar o'zlariga komanda yig'adi, qurol-yarog' savdosi, qora dori savdosi, shunaqa ishlar qilishadi. Qisqasi, mana bu Amerikadagi hayot qanaqa bo'lsa, bu yerda ham o'shani maksimal darajada yaqinlashtirib qilishga harakat qilishganda bu serverlarda, bu nimalarda. Bu albatta buni o'ynash uchun albatta sizlarda GTA 5 bo'lish kerak. Boshqa o'yin emas bu, qana aloqada o'yin emas. Bu albatta GTA 5 bo'lish kerak. Pat GTA 5, Fundament GTA 5. O'sha asosida qilinganda. San qayerdadir ishlayapsanmi, boshqa tarafda? Siz qatta. Sani ko'rdim, o'kelli. Voy. Yo, boshqa ekan. Ana siz ko'rganda bo'lgan ekan. Ana turibsan, ko'rdim. Mana Blue Sky. Vaychish ketdi pastga. Albatta anaqa bu yoqda daje polisiyskilar ham haqiqiy bolalar. U politsiyaga nimalarga ishga kirish qiyin, chunki u yoqda suhbat bo'ladi, savol-javob qilinib, tipa mana haqiqiy hayotda biror ishga kirish uchun nima qilish kerak, xuddi shunaqa savol-javob qilinadi. Bu yoqda ham mana shular narsadan ham o'zini anaqalari bor, o'sha nima desam bo'ladi. O'zini trebovaniyalari bor. Misol uchun doktorga ishga kirmoqchi bo'lsanglar, o'zingizlar o'qigan diplomi bo'lishi kerak, mashinaga haydashga ruxsatnoma bo'lishi kerak va armiyada ishlab kelgan bo'lishingiz kerak. Hali biz ozroq ishlab, boshqa qilib, ozroq pul g'amlaganimizdan keyin pravalar ham olamiz. Keyingi qismlarda xudo xolisi, keyingi qismlarda olishga harakat qilamiz. Nafaqat mashinaga, balki mototsiklga ham olishimiz mumkin. Da, mototsiklga ham bor chunki hozir biz mana bu arendaga qaydayotganimizga unga prava kerak emas. U narsaga просто o'sha yerdan olib nima qilsa bo'ladi, lekin agar o'zimiz mototsikl sotib olmoqchi bo'lsak, unga albatta prava kerak. Pravasi sotib bo'lmaydi. So'rashadi mashina sotib olishdan oldin. Shuni bilish kerak. Va bu yoqda hamma bir-biriga anaqa yaxshi muomala ham bo'lmasligi mumkin. Misol uchun, yosh bolalar ko'p yosh bolalar o'ynaydi, bir-biriga so'kinib, shunaqa eshitgan, so'kinganlar albatta bu yoqda blokirovka qilinadi server administrator tomonidan, ular chiqarib olinadi. Bo'lmasa, biz hozir bu yerda ishlaymiz, ozroq pul qilib, chunki sizlar zerikib ketmasliklaring uchun ozroq ishlab, pul qilib, pul bo'lgandan keyin videoni davom ettiramiz. O'sha menda mana 1000 dollar bo'ldi. O'tganiga 5 minut o'tdi, hali uje 1000 dollar bo'lib ketdi. Hozir menda ham 1.5 ming dollar bo'libdi. Mana do'stlar, bu nihoyat mana 5 minut ishladik. 5 minutda uje mana menda 1100 pachti dollar. Sizlar nechta bo'ldi? Nechta bo'ldi? Menda 1600 mi bo'libdi? 1000 yo 1540
40 bo'pti, 1540. Unda pastda ko'chada uchrashamiz. Ko'chaga chiqib turing, hozir men tushaman. Hozir men ham chiqaman. Mana liftdan chiqamiz. Mana do'stlar chiqdik va pul olish uchun men yana ish beruvchiga kelamiz, prorabga va pulimizni talab qilamiz. Talab qilmaymiz, endi ishimiz tugatdi deymiz, akkauntchi taraf o'tib. Mana shu otimga pul yog'ildi, 1200 mana bluska akamiz ham chiqdi. 1200. 1200 pulim bo'pti. Sizda necha pul bo'ldi obshi? Menda 1500 bo'pti menda. Mana mosh boya skuterimizga o'tiramiz va endi anaqaga boramiz, balisaga boramiz davolanish uchun. Da, hozirroq davolanib, shtobi o'lib qolmaslik uchun da hozir ehtiyot bo'lib qaydaysam, bilasan qanaqa hayot. Bilaman. Ketki-ketki. Vashcha yo'q, zo'r o'qib qo'ygan. 10 yil stajga ega bo'lgan haydovchilar tiqilib yotibdi. Mana mana ko'rib turish ko'rilishi mumkin. Mana shuncha bossa bo'lib ketadi. Ha, ko'ryapsizlarmi? Men o'sha urildim ham men. Bu yoqda любой ishda ishlashinglar bo'ladi. Xohlasanglar elektrik, xohlasanglar malyor, xohlasanglar anaqa ustoz, taksi, nalyod taksilar turibdi. Xohlasa bank ishlashinglar mumkin, xohlasa ofisda yoki ichki ishlar organi. Agar ishlashgan organi, agar anaqa agar ko'p unaqa legal, nelegal ishlamoqchi bo'lsalar, tipi noqonuniy ishlamoqchi bo'lsanglar, shu gruppirovkalar bandaga borib qo'shilib, ushlar bilan o'g'irlab, o'g'irlik sodirlar qilib, qing'ir ishlar qilishlar mumkin. Da, o'shanaqa qilib ishlasa bo'ladi-da. Lekin ular doim politsiyadan nima qilib yurishlariga to'g'ri keladi, chunki ular baribir narkotik shunaqa tipa to'g'ri, mana bu qonunlarga zid ishlar qilishadi. Ko'rib turganinglar mana. Вот почему вы не слышите. Ko'rib turganinglar mana. Hamma yoqda bir-birlab urush turish, bir-birlab yotdi. Hammasi mana shu bolalar. O'lib qolmaylik, o'lib qolmaylik bo'ldi. Mana shunaqa to'xtadi, bo'ldi. Yop. Mashinani yopamiz. Motosiklni yopamiz. Da, yopib, shuni o'g'irlab ketmaslik uchun. Biz hozir kirib, davolanib, nima qilamiz? Уже лечение начали там докторлар. Мана докторлар ham ola. Davolaylar. Tabletka ichib bo'lmasmi? Hozir. Qayerda edi? Ham tarafda edi menimcha. Mana ham tarafda. Hamdan boshim to'xtadi shu. Mana ham tarafda. O, всё, nice, пришёл зарплата всё. Отойдите. Хаз, хаяр. Сколько платят вам? Есть ли? Секрет. Эй, мана энди. Есть доктор здесь. Где куда? Там бы сколько цифр пост. Мана давалана шун достор бу ёрда анака қилиш керак эмас. Ну что ты здесь? Да, уйди. Просто что-то туру берсез бу. Господа, учтите меня, пожалуйста. Кто здесь доктор? Не, ну, честно, сколько там? Пиздуй, извини, доктор, спасибо, спасибо, ребят. На то рёт вам. Ну, пойдёмте. Фернандо, ты сегодня был на посту? На посту? Пойдёмте. Ты вылечишь или нет? Ой, был бы, мам, ташкар. Пойдёмте. Мэн, дуса, сал бы сэм, джоарам тулды мэн, а? Ты чё, бушку сэм? Ташкар, я сегодня уездил, взял. Мотоцикл долды дам, а мопед долды. Да, чмошники просто вылечить даже не могут. Ёда, вообще. Понимаете, у нас собрание. Так ты вылечи меня, я уйду. Полиция кепт. Harakat ketyapti. Mana so'kinishlar eshitgan bo'lsa kerak, administrator politsiyachilar kelibdi. Так, перепарковываемся, ребят, не толпимся. O'tirdingizmi? O'tirasizmi? Ochim yo'q. O'tir. Endi do'stlar, hozir biz anaqaga boramiz. Meriyaga boring, boyga. Voy, voy, voy. Globusga boring. Globusga boring. Что делаешь, механик? Hujjat. Voy, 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 voy. Hujjat olish uchun. Hujjat olish uchun hozir biz anaqaga boramiz. Hokimiyatga boramiz. Belgilayman, mana ketdik. Chunki bu yoqda hujjat olish kerak, boshqa narsa qilish kerak, dokument degan narsalar ham bor. Kadastr, madastr. Kadastr, madastr. Kadastr desa, yeri yo'q. Na, bu taraflar tinch, mana shu ayniqsa balansani oldi. Ancha odam ko'p. Chunki hamma
Çünkü hamma o'lib qolishi mumkin. O'shalar hamma shu yig'iladi. Ozma abzam o'lib qolmasdi deb yuritgan joyimiz qaraylar qanaqa joyda. Trotuar. Bo'lmasa ozma ham to'r yo'lda yursa ham uchib kelib turib bittasi urib ketishi mumkin. Risk o'lib qoladi bu yerda. Telefonga Ahmet bir telefonga qo'yib qarab yubordim, hozir tushib qoldim. To'xtang, hozir o'tirmayapti. O'tiramiz va telefon hammaning o'zining telefoni bo'ladi bu yerda. Xolisinglar kontaktiga sal qoldirib ketishiga. Radioni o'chirib oling, radioni. O'chdimi? Mana do'stlar, va nihoyat mana keldik. Hokimiyatga mana shu yerda to'xtating. De, ma bir yerga parkovkaga parkovka qilib qo'yamiz. Va sekin hozir kirib chiqamiz va dokumentni olamiz. Ketdik. Hozir hujjat. Ha do'stlar, mana hokimiyatning odamlari. Drasuch. Вы что-то хотите? А, mana bu yoqda, bu yoqda, bu yoqda. Bu yoqda ekan. Va nihoyat do'stlar, mana hozir 5 minutda ham dokumentni qilib berishdi. Hujjatlar, bunaqa qog'oz-pog'oz ishlari deganda ular videoga olib o'tirmadik. Prosta mana dokument hozir ko'rsataman, mana dokument, mana imi familiya Abboz Askins, Abboz kanalimga qilib to'g'riladim. Pol Murskoy. Hozir biz qaytib o'tiramizda. Voy, kalsan degan. O'tir. Ochamiz. Ochiqdi o'zi. O'tir. Ha, ochiqmi? O'tiramiz. Ne o'tirmayapti endi? Endi o'tirdi. Sizda albatta prova olamiz. Albatta prova olamiz va maosh olishga harakat qilishimiz mumkin darsi. Ishlaymizda yoki biz bunaqa qilishimiz ham mumkin. Yoki biz hozir videoni tugatamizda boyagi zerikarli ish qildik-ku, zavodga borib ishladik. O'shani biz videoga olmasdan turib o'zimiz ishlab ko'p pul yig'ib olishimiz mumkin. Yig'ib boshqa qilib keyingi qismda biz ozroq pulimiz bo'lgandan keyin pravaga topshirib, pravani olib, сразу mashina sotib olamiz. Agar o'shangacha normal pul ishlay olsak, agar mana shunaqa qilib keyingi videoda ko'rishguncha xayr. Keyingi videoda ko'rishguncha xayr, kutib qolinglar. Albatta, mana shu videoda 100 ta like qilsak, keyingi video, keyingi seriya сразу chiqib keladi. Sizlar bilan kanal Abboza Gaming va Sherigim Blue Sky. Xayr, ko'rishguncha. Hammaga xayr do'stlar, sog' omon bo'linglar, o'zingizlarni ehtiyot qilinglar va yaqinlaring bilan birga bo'linglar. Rahmat hammaga. I'm coming home.